Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 5-may, xudo xohlasa Spark qatoridan davom etamiz mana. Hozir ko'ramiz bu chekida. Mana nima gap, nima so'z. Ketdik dalish. Mana oq Sparkimiz. Yili nechchi edi aka? 12. 2012. Probeglari? 49900. 45 ming ekanda, ha? 49900. 49900 degan. Bezabes chiqqanimi deymanda bular. Motori nechchilik buni? 125. Katta motor. Gaz yo'q hol. Yo'q, gazi yo'q. Benzinda. Kraskasi? Toza kraska. Mana shu yerda miyatinasi bor ekanda. Bitta mana shu yerda miyatinasi bor ekan ozgina. Qolgan joyi lekin top toza deb turibdi ekan. O'zingizning mashinangizmi aka? O'zlarining mashinasi. Akkurat ne turibdi ichlariga. Xo'p. Variantlarga ham chiqadimi aka bu? Yo'q aka. Faqat naqdga. Nech pul qilib beramiz? 6.5 so'raymi? Kelishadimi? 2012 6.5 ming so'rab turibdi. Xohlasalaring aka nomerni aytamiz, yozib gaplashib olasizlar. Zavod plombalarda turibdi mashinamiz. Aptekada yurgan ekan. Xo'p, telefon nomeri nechchi aka? 94lik. 94lik. 640. 1276. 1276. Adresimiz qayerda aka? Yangiyo'l tumani. Ha, Yangiyo'ldan, ha? Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi Spark avtomashinamiz. Sparkdan ham oling degan do'stlarimiz 2019 4-pozitsiya. Avtomat 79900 km degan, kraskasi 100% top toza. Benzin i propan gazlari bilan mana 4-chi pakani gazlari ham bor, ABS-lar bor, katta motor. Mashina idealni sostenada. 6-chi pakani deysizmi? Ha, 4-chi pakani gaz. Shunda propanda bir zapravkada qancha yuryapti aka bu? 510 ta. O'n maladets. 510 ta. Olda ABS-lar ham yengicha qo'yilgan. Kraskasi top toza. Telefon nomerimiz 95 194 9093 95 171 90-93 ga aloqa chiqasizlar. Sparkdan ham oling axir deb kommentariy yozgan obunachilarimiz uchun. Ichlari ham idealni chiqar holati. Yangi chiqul taqilgan mashinamizga. Kolonkalar plus qo'shimchasiga video registrator xohlasalaring mana. Hamma yog'i cho'tki avtomat. 4-chi pakalini propan dedik. Ko'riklari bor. Elektronni o'yna ko'tarishlar. Orqalari 222 Mers stopniklari bilan. Xo'p, aka narxini nechul qilib berasiz uni? Banki bo'lsa 9300, naqd bo'lsa 9200. Naqd sanasi 9200. Undan kamlariga kelishadi, naqd bo'lsa kelishadi. Sizda kelishib olamiz demak. 19da yili. 19, top toza kraskalari. Akamga aloqa chiqsa. Balon yangi. Ha, balonlar ham mana yangi bo'lmoqda, archa balon. Archa balonlar taqib qo'yibdi. Telefon qilasizlar, gaplashib ustida mana toza sparklar, mana shunaqa narxlar bo'layapti to'g'ri. Propan metani bilan, propan gazi bilan. Bu kraskasi bor. Ha, buni kapotida bor. Yili 17. Ha, 18 yilga. Aha. Ablusovka katta uyga o'xshagan. Ha. LED lampochkalar Z7 mi deganlar chiqdi, shundan qo'yibdi aka. Katta bo'lgan motor, ABS-lari bor. Gazimiz, metani bor mana do'stlar. Lanilar shunday rasmga olamiz, telefon nomerlari mana shunga aloqa chiqasizlar. Mana yaqinlashtirib ko'rsatib ketamiz. Promoy telefon qilaveramiz. Buni qancha qilib beryapmiz aka? 17 ni 8200 so'raymiz, kelishamiz. 8200 dan o'tamiz. Nasga banka ham beramiz. Faqat shunda kapotida bormi? Qolgan joyi javob. Parokida bor ekan. Ha, narigi taraf, o'ng taraf parok, orqa tarafda. Balonlaridan o'rtoqlar xarajati yo'q, xudo xolasa. Oynalarimiz tadirovkasi bor. Rul almashgan mana. Navar shunday rullar deydi. Biz 39000 yurgan avtomat. Faqat chiqul taqib olasizlar, ko'riklari bor. Deflektorlargacha qo'shimcha qo'yilgan mana. Kimga qiziq bo'lsa, Sparklardan bugun mana shu qatori olamiz. Stoykalarimiz glansli yaltiroqdan qo'ygan, quyosh urmaydigandan. Mana xohlasalaring, bu ham bankka chiqadimi? Bankdan chiqaradi. Tushunarli. Telefon nomerlarimiz o'sha laboydagi o'rtoqlar aloqa chiqib, birasidan gaplashib olasizlar, ustida kelishib olamiz. Faqat kapotida i parogida kraskasi bor deb turibdi ekan. Bu taraflarini ham ko'rsatib o'tamiz. Balonlaridan xarajati yo'q, xudo xolasa. Mana Sparkda o'rtoqlar yengilrog'i, ya'ni 2022 yil ekan. Cobalt sakadiskalar qo'yilgan. Bu mexanik avtomat. Avtomat ko'rib. Ha, bu ham 4-pozitsiya. Probeglari 16 ming, pochkaroq desak ham bo'ladi, toza mashina. Hop, 2022 mana danlilarimiz. Telefon nomerlari, o'shanga aloqa chiqib o'ramizmi aka? O'shanga chiqilsa. Kraskasi top toza. Narxi qanaqa bo'lyapti? 11 ming. Ha, bunisi 11 ming dollar. Probegi kamligi uchun ekan. Evokor kovrik 16595 km video registrator bor. Chuxollari ham yangi. Ichiga umuman xarajat qilmaysizlar, hurmatli obunachilar. Gazi yo'q. Yo'q, gazi yurmagan. Hali benzinda yurgan mashina. Mana. Stop sensorlari o'zining zavodskoy bo'ladi ularda. Shoxlari ham zavod. 2022.
Xohlovchilar telefon qilasizlar, Cheriz bankda ham gaplashaveramiz, a? Sparklardan bugun bir nechtasini harakat qilamiz sizlar uchun olishga, do'stlar. Sparklar mana shunaqa narxlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Sparkimiz, mana Spark qatoridan Sergeli mashina bozor 2019 mokri asfalt degan rangida. Probegini qancha? 76. 76 ming yurgan. Kraskasi? Kraskasi toza, bitta eshigida tosh tekkan joyi bor. Nargi tarafmi, bu taraf? O'ng taraf eshigida tosh tekkan joyi bor deb turibdi aka. Motorlarini aka, biz katta motor deyapti. Mana dalillarimiz mana unga aloqa chiqaveramiz. 99821 1041 75 ming probeg, 2009 ikkinchi pozitsiya Spark Euro. Katta motor, ABS-lari bilan. Gazi yo'q aka. Gazi yo'q, benzin, podogrev ham bor. Mashinamiz benzinda. Xo'p, mashinamiz signallari podogrevli deb turibdi aka. Balonlari paka xarajat qilmaymiz. Cobalt kalpaklari bilan taqilgan. Oynalarimiz tonirovkasi bor mashinani. Salon, chexol bor, kovrik bor. 7 da kovrik, mexanika, podogrev signallarini ko'rishlaringiz mumkin. I Pioneer magnitofon, videoregistrator, karnay, kolonka, hamma yog'i bor. Xohlovchilar, nomerlariga o'sha aloqa chiqasizlar, telefonlashib, gaplashib olamiz. Narxini qancha qilib beryapsiz aka buni? Undan kamigachi? Gaplashamizmi kamiga? Xullas, mashinani ustida gaplashib olasizlar, 7,5 ming so'rab turibdi. Endi telefonlashganlaringizga ustida kelishib olasizlar. So'ragan 7800, 7,5 bo'lsa berib yuboraman. Ha, 7,5, 7800 so'rab turibdi ekan aka. Haqqa chiqaylik. Xohlasalaring gaplashib olasiz ustida jigarlar Spark kerakan so'raganlar uchun. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Sparkimiz 2020-yil 130 ming probeg, 94lik 359 0199. Aka kraskasini top toza deb qo'yibdi. 4-chi pakalikning gazlari bor ekan mana. Bugun Sparklardan ham butun bir xohlasa obzorimizni Spark qatoridan davom etkazamiz. Delcor akkumulyatorlari bilan. Kraskasi shunda top toza, o'zingiz haydagansizmi aka? Top toza, bir qo'l mashina. Bir qo'l mashina ekan mana. Hali moyka-poyka qilinmagan, kecha yomg'ir yoqqan edi o'zimizda. Mejikarlarimiz bor, 903 8200. Chexol qo'yib olasizlar do'stlar. I kovriklari ham bor. Oynalar tonirovka qilib olasizlar. Gazimiz ham bor mana, 65 talik. Oxiri taqilgani qancha aka narxi? 8000 bo'lsa bo'lmaydi. Toza 8000 bo'lsa olaversin. Zavod plombalar bilan turibdi o'rtoqlar. Telefon nomerimiz mana shu laboydagi, akaga aloqa chiqasizlar. Mashinamiz Toshkent shahar. Ustida yana kelishib olasizlar. Yo'q, viloyatdanmi yo? Ha, Zangiotadan ekan mana. Telefon nomerimiz 94 259 0199 ga aloqa chiqasizlar, jigarlar. Ha, variantga so'rasa nima deymiz aka? Faqat naqd. Naqdga bo'lsa gaplashib olasizlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Sparkimiz 2018 ekan. Aka o'zimizning mashina deb turibdi mana. Moyka-poyga qilinmagan, bozorga tayyorlanmagan. ABS 125lik katta motor. Hali benzinda yuribsiz ekanda? Benzin ekanda. Gaz o'rnatilmagan. Probeg qancha bo'ldi? 51 ming. Ha, 51 ming. Hali ko'p yurmaydi. Balonlar zavod turibdi, radnoy diska balonlari bilan. Salonda o'rtoqlar, avtomat mashinamiz. Xo'sh. Ichki xonalar radnoy, faqat kovrik qo'yilgan, ichki xonani qo'yib olasizlar. Nech pul qilib beraman dedingiz aka buni? Oxiri 8000. 8 toza bo'lsa olaversin. Nomeringiz nechchi? 97 7 422 66 77 ga aloqa chiqamiz. Mashinamiz Toshkent shahardan. Bratdan gaplashib olasizlar, kraskasi top toza deydi. Xohlovchilar, mana shunaqa toza mashin kerak bo'lsa telefonlashib gaplashib olasizlar. Variantga berasizmi aka? Yo'q. Ha, shunaqa. Xohlasa do'stlar, navbatdagi Sparkimiz 2021 kraskasi top toza do'stlar. 80 ming kilometr yurgan, halol yurgan deb qo'yibdi akalar. 95lik 764-64 telefon nomeriga aloqa chiqamiz. Gazlari ham bor demak. Kapotimni ochib oling aka. Balonlarimiz ideal holatda, avtomat korobka mashinamiz, a? Ha, 100 talik aka, korobka. Mana. Gazimiz bormi, 3 pakalikni, ABS-lari bor. Mashinaning oldi holati toza turibdi mana. Endi kraskasi toza degandek hamma joyi toza bo'ladi jigarlar. Xo'p, salonlarni ham ko'rib o'tamiz. Diskalari Cobalt. Abagreflari ham bor? Ha. Xo'p, salonni ko'rsatib o'tamiz jigarlar. Kovriklarimiz bor, chexol taqib olasizlar. Podogrev, abagrev, avtomat 80 ming probeg bo'libdi mana mashina. Olgan odamga bonus ham bor. Vo, nima bonusi? Polni bak qo'yib beraman. Polni bak benzin bilan. Ya, ya, gaz. Ha, gazmi? Xo'p. Narxini qancha qilib beramiz, xo'p?
سیزگامه توکسی هم خوبه دارم آکی توکسی هم اونه کمی گذاشت تبرم تلفن کلاسان تلفن کلاس لار ارتباط لار دوست داره یابش ولاسه برات نمروش ایتیک 90 95 60 64 گلا خواهیم کنیم ما با تو واریم تیگن جویلر باهم بار اون چی نخور بام اون چی نیم یابش ولاسه جه تازه سپارک لار دارم میگم حرکت کنیم زورش تیکه خوب خورمات لابن اصلا یه نویت سپارک میز نبود تاگسی 2017 بریزی 70000 پرایک تلفن نمبر میز 97 کراسکاسی تاپ تازه دیپ تاکل هم. خوب موتورلارمون کتتا موتور بودی گیم ویشتالیک، ابیسلر بار ماشین هم ازه. خوب اول دو خالاته، اودار بودار یه نگه من ماشینه تاپ تازه تر. خوب گازی یوغه؟ نمیگه. حالا گاز ده یورو میگه. ماشین هم از بنزین ده. زپاس که چی میگه؟ زپاس که داره حالا چی میاد؟ بالون دیسکلرمون از این زاوت است. مچیکرلرمون با 905 می 906 رول آل مشکن مرسیدس. خوش یه نمی. من سالونه ای ویدیو ریگستراتور کامیرالر چخوللار سلفن تاقل گن ای کوریکلارمز هم با نرخ خانه قبولی اتو دکه بونه؟ نرخ خانه 7200 دوسری بولند 7000 تازه بوسه چکه تاپ تازه شتر سنه سر بولوردم اخی درمتلو آبانچیلر حالا زپسکست شمگن سپارکمز ده که تازه 7000 بوسه بیرس میدیسک من بولدی گپ یک ایشی یپتی اونه چیزو ک تلفن نشسته، برات من گپ لش ولسته، پلوم بالار زاوت ترپت، ماشین همیز، خب تاشکین شهر داره گن. نمره آپویانس. آها، گو. نمره نوش آپویانس. تلفن نمره روش باید کنیم همیز، تلفن نشید. آه، وارد صورت پس نمادیم زاکی. وارد تاشکین یه ارینی گن بارو که. اکنون چه باش؟ باشه 2000 موزه ارینی اش کرد بارو. فقط تاشکین شهر گن. ماشین تن نه کوچول میده، که؟ آه، ات یلی گوت فایز نه شوند؟ شوند. تاشی شهر گیر اوت اخلاق باشی 2000 پول داریم بوسه اگه 7000 مخصوص لندن نتاز پتاز روب شگان ماست 7000 مخصوص لندن 2000 پول داده کوچنی گوتو تلویم است برای لیکیل کیل یه چی گیرم تور آی برات کلا گاچ خوب استونی گپ لش ولش چیز مهیم با چیز مهیم دیگه جای لاری گذاشته بالونن کورامز من بولادی یخش فکر پوسی زنگی یارا ویراد دوستان حرمت لابناشتر سپارکت قزل دن سوره گن دوستانمون چون اکلارمون چون 2015 اینچی لفتمات بروزی 79000 یورگان، پت نصب آره کن یورو بر، 88 کیز گرمه 7-15 برلیک موتور، آب دیز آبیس چکن، گاز داریو. من سالونم، ویدر اکسترتر لارا با. کراس کراس خانه کجا که بودن؟ کلین که دن؟ 7000 کانچه دیدیس؟ بولیش می‌یه وقت هم می‌زنی؟ 7000 نکیل؟ 7200 بوسه؟ ما سپارکی می‌زدیم آلب دیم الان سوگاه کلیش لرین ممکن دوستی آلب. خورمات لوب نشته یه نه بیت سپارک افتاد ماشین هم می‌زیم 22 می‌ده که؟ منه 22 26000 کیلومتر یعنی دیگه کت موتور آبیس لار بلند ماشین هم از حالی گاز اور ناتل میکنیم. 97710 اونطور خریدت تلفن نمیر. خب کراسکاسه تاپ تازه ماشینه. بالون لاره یهش یمشه بالون در کویلیم. 97775 75 38 یهش فرق میره من دیدی زاک آخرنو؟ 10000 تازه پچکه بوسه چه 10000 نخت که بوسه. یهش چیکه لش پی تنظیم شیه تکلر. افتادم پاداگریف لاره بار. این تازه سپارک بله. حالا پشت خدیم که اتمن کنن. حالا ات زور من اتمن شدم. بالونلار یمشه بالونچلر کولیان. پاهلوچلر وش تو تلفن نمبری یا تلفن لاشیب. اکبرم باقلان ولست. پاچ که 10000 بوسه گپ بشه میسیسش. وارد دیگه جولریم بارم که بونه. فقط نهخت که بوسه تلفن کلاس لر جگرلر. ماشین هامز تاشکین شهر دن جگرلر. 80000 یتاری بزرگ. پرایبگلر من 82000 یتاری 70 بودیان 2018 دیکابر کراسکاس خنده یکی کراسکاس آرده من هم آرده یشی من اشتره پایان جای بطور چی بود؟ گازلاری یک ها ماشین هم بنزین ABS کتتا موتور نمبر لر نام اینجا دوم اینجا دیل کور اکومولاتور بالون لر دن خرجاتی یک کار اسپار خاکلگان لرگی چون من کار لریم برای یه آلیه بیز دوستا چطور چکل میکه پویانه که افتاد منه
Nomerlarni endi olmaymiz do'stlar. Xullas shunaqa gaplar. Oxiri qancha qilib beramiz, og'a? Bo'ladigan taqalganini ko'ring. Bilamen, 8000. 8000 qancha dedingiz? 8300. Toza 8000 bo'lsa berib o'rar ekansiz-da. Naqd olib kelsa. Variant degan joylarni nima qilamiz? Mabodo 4-5000 puli bo'lsa-yu, qolgan 1-2 oyda qilib beraman desan. Nomeringiz bormi aytdi? Telefon nomeri 98lik kod bilan 365 4650 ga aloqa chiqasan mana o'tirdi. Bitta ana shkalinka bilan eshikda ozgincha kraskasi bor deb aytgan. Qolgan joyi butun. Hali gazda yurmagan mashina. Xohlovchilar telefon qilasizlar, bir atdan gaplashib olasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana arzonroq Sparklardan ham 2012-yil ekan. 1 lik motor, ABS-lari ham boridan ekan mana. Mashinamiz benzinda, gazi yo'q. Kraskasi qanday holat aka? Kraskasi. İşte kirlo kapotda bor. İşte kirlo kapotda bor. Salon navorot qilingan, polni aqua printlar qilib, mana eshiklari, yonlari, oldi deflektorlarigacha bor. Xo'p, richaklargacha almashgan ekan mana i avtomat korobka. Kenwood degan magnetofonda originali qo'yilgan. 1-2 motormi? 1-2 motor. Avtomat do'stlar. I orqa stopniklarimiz Mers stildagi stopniklar qo'yilgan. Nechinchi mashina ekan? 12 ekan. Tushunarli. Variantlarga ham qilib berasizmi aka buni? Variant holatlari qanaqa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Ey, gaplashamiz. Gaplashamiz-a? 1000-2000 puli bor bo'lsa. Gaplashamiz. Naqdga bo'lsa qancha qilib berayotdik? Naqdga 6000 deyapmiz, 700. Ustida kelishib olamiz. Nomeringiz telefon? 97lik. 736. 736. 0964. 0969 ga aloqa chiqasizlar. Toshkent shahar. Toshkent shahar. Mashinamiz Toshkentda o'tadi. Hali gazda yurmaganmi yoki tashlagansizmi gaz bo'lmoq? Tashlagan gaz. Tushunadim. Xullas shunaqa gaplar mana o'rtoqlar. Sparkda har xildan olib kelyapmiz. Mana bir chekadan Spark qator. Bu yog'i uje ozroq qoldi mana boshiga. Telefonlashib ko'raverasizlar. Endi oling deganlarni olyapmiz. Olmang deganlarni olmaymiz. Xullas shunaqa gaplar. Aka bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, Spark qatordan Matiz avtomashinamiz 2014-yil. 2-chi pozitsiya, 3-chi pozitsiya ekan. Metallari bilan 94-608-06-99 ekan nomeri. Mashinani qaranglar endi ichin. Butun hamma joyi. Nasib. Mana shu kirlosda bormi deyman-da? Ma'munisida. U tomonda. Balonlari harajat qilmaysizlar, yangi, sakadiskalar bilan turibdi. Oynalarimiz tonirovkasi bor mashinani. Salonni ko'rishlaring mumkin do'stlar. Mana Spark Matiz minaman deganlar uchun Spark qatordan degan demoqchi edik. Ko'riklaringacha bor. Nomerlarni olmang dedi aka, nomerlarni olmaymiz. Zapaskalari ham bor mana. Xohlovchilar telefon nomerlar yozib o'tamiz aytib. Zavod qulonmalari bilan turibdi. Nech pul qilib beryapsiz aka buni? 4200 qilib beraman. Kamichi? Bo'lishi. Bo'lishi 4200 dollar bo'lsa, kelaverasizlar 2014-yil Sparkimiz do'stlar. Nomer mana shunga aloqa chiqqan. 94-608-06-99. Hali. Yana bittasi bor mana bu yerda Matizimiz o'rtoqlar. 16. Bu 16-yil. Kraskasi bunda? Radnoy kraskasi. Radnoy top-toza debdi. Gazimiz 3-chi pokolena. Ichki holatlarini ko'rishlaring mumkin. Mana shu Matizlarimiz. Spark qatordan balonlari bunda ham yangi, qalpak taqib olasizlar. Salon mestrovkali. Ochiladigan oynasi 207000 yurgan, mexanika korobka 5talik. Top tozalab qo'ygan mana karchellar bilan. Lekin mashina ham yaxshi. Xullas, mana shunaqa gaplar o'rtoqlar, mashinamizni ko'rishlaring mumkin. I metallarimizdan o'rtoqlar, zavod plombalar bilan turibdi. 2016-yil. Bunisini qancha qilib beramiz aka? 4500. Taqalganimi? 4300 dollar 16-yil. Radnoy xana joyi. Xullas telefonlashasizlar, gaplashib olaverasizlar do'stlar, mana shu Matizlarimiz Spark qatordan. Mana Sparklardan yana davom etyapmiz o'rtoqlar. 94lik 608 06 99 99 110 06 99. Katta motor ABS-lik bu ham. Oldilari butun turibdi mashinamizda, hali gaz o'rnatilmagan. Benzinda yurgan mashina. Ho'p. Bittani proveklarni ko'ramiz hozir.
Vagonlar yaxşı, temir sakatçı kaylandılar. Avtomat karobka. 17 mi? 17-ci il ekan maşina mana. Xullas avtomat. Salafanlarga taqib qo'ygan ekan mana. Mana mashinamiz 17-yil Spark. Kizgilanki Mercedes to'plar bilan gazi yo'q, benzinda. Toshkent shahar. Bulonda zavod turibdi mana. Buni probega qancha, Ilhom aka? 104 ming. Nech pul qilib beryapmiz? Buni 7800 qilib beraman. 7800 dollar bo'lsa, gaplashasizlar jigarlar mana Spark. Yana bittasi bor, 2014. 175 ming bergan, 94608, yo'l 699. Bu avtomat. Avtomat degan joyi bor. A, bes, katta motor. Gazi yo'q, benzindagi mashina. Balonlar, sakadiska zavod, 14 talik diska balonlar bilan. Salonni ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Avtomat mana. Buni 6600 bo'lsa beraman. Mana 6600 bo'lsa beraman deb turibdi aka. 70 mayli tutaman. 14-yilda 6600 bo'lsa beraman deb turibdi. Kraska holati qanaqa edi aka buni? Bu ham radno. Kalenkasida fitnesi bor ekan. Xullas, ustiga ko'rib gaplashib olaverasiz aka. Pullaring ozgina yetmay qolsa aka kutib turaman mayli deyapti.